Oliy ta'lim muassasalarida allaqachon o'qish boshlangan bo'lsa-da, talabalarning turar joy masalasi hali hamon o'z yechimini topgani yo'q. O'rganish mobaynida na yotoqxona bor, na ijaraga uy deya, narsalari bilan ko'cha-ko'ylarda talabalar sarson ketishayotganligiga guvoh bo'ldik. Talabalar shaharchasida qo'lida hujjatlari bilan turar joy izlayotgan o'g'il-qizlar va ularning ota-onalarini ko'plab uchratdik. Ular yotoqxonaga joylashni iloji bo'lmayapti. Ijara uylarining narxi esa qimmatlik qiladi deya ko'ngillari g'ashlanmoqda. Mana men shu yil O'zbekiston madaniyat va san'at institutiga kirdim. Davlat byudjeti asosida, lekin muammo yotoqxona muammosi bo'lyapti. Borsam, hattoki kursdoshlarim ham kirgan birga tayyorlangan abituriyentlar, ularda ham shu muammo kam ta'minlangan. Hozir biz oilada 4 kishi o'qiyapmiz, o'zi 5tamiz, 5-lamiz ham o'qigan, 2tamiz Buxoroda. O'zim Buxorodanman, uzoq joydan kelganman. Shunga qaramay, davlat byudjetidan deb yotoqxona berishmayapti. O'qishga kirganimga pushaymon qildirishyapti. Grantga kirganim, kontrakt bo'lsang beramiz deydi, u deydi, bu deydi. Birinchi navbatda mana shu nogiron, qiynalgan, yetim yesirlarga beramiz deyapti. Lekin kam ta'minlangan deb hujjat etyapman. Davlat grantsi deydi. Mana qarang, kam ta'minlangan hujjatim bor, mana 4 kishi o'qiyapti deb yozilgan bu yerda. Shunga qaramay ham berishmayapti. Kvartiralarni izlayapmiz o'zi. Yotoqxona 150 mingdan boshlansa, kvartiralar 500 ming so'mdan 1 milliongacha u ko'tarmaydi, chunki biz 4-5 kishi o'qiyamizda bir oiladan. Ko'rib turganingizdek, barcha talabalarda bir xil muammo. Yotoqxona muammosi. Eng qizig'i shundaki, birinchi smenada tahsil olayotgan talabalarga yotoqxona berilar ekanu, lekin ikkinchi smenada tahsil olayotgan talabalarga yotoqxona yo'q. Hozir bosh qotayotgan namanganlik Muxlisaxon shu masalada o'ylanayapti. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Nima bo'ldi sizda? Nima deyshti? Bizga aytdiki, o'sha kechkalarga yotoq berilmas ekan. Milliy universitetning filologiya fakultetida o'zbek tiliga kontrakt asosida o'qishga kirdim. Hujjatlarimni olib bordim. Berishmaymiz baribir dedi. Dekanni oldiga ham kirgizishmadi. Mazkur holat bo'yicha mutasaddilarga yuzlandik va ulardan kechki ta'lim shaklidagi talabalarni turar joy bilan ta'minlash yuzasidan quyidagicha javob oldik. Kechki ta'lim shakliga avvalo jalb qilinganda tanlovda imkoniyat mana mantiqani olib qaralganda ular kunduzi soha qaysir sohada yillik mobaynida tajriba to'plagan yoki kunduz kuni qaysir tashkilotlarda ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan va kechqurun shu ishdan bo'sh vaqtida o'qiydiganlar ko'proq topshiriladi. Shu yo'nalishda o'qishadi, ya'ni kechki ta'lim shaklida. Bu dars mashg'ulotlari kechki payt masalan 18:00 dan 21:00 gacha olib borilishini hisobga olgan holda kunduzgi ta'lim shakliga kirganlarni, ya'ni bu bilan solishtirilganda yosh maktabda yoki kollejda bo'lib bitirib kelgan bola bilan tajribali bo'lib kunduz kuni ma'lum bir tashkilotda ishlab oylik maosh topadiganlar kechki o'qiydigan solishtirilganda ustuvorlik kunduzga berilgan. Shu nuqtai nazardan universitet tomonidan kechki ta'lim shaklidagilarga joy ajratilmagan. Bu borada ham ish olib borilyapti, lekin bu jarayon hozir davom etyapti. Ikki tomonlama fikrlar qarama-qarshilik bo'lishi bu tabiiy holat va jarayonda hisoblash mumkin. Talabalar va ularning ota-onalarini norozi qilayotgan yana bir masala bor. Bu yotoqxonada turish uchun PCR test natijasi talab qilinishidir. To'g'ri, ba'zi bir oliy ta'lim muassasalarida emlash uchun PCR test olish uchun poliklinikalarda sharoitlar hozirlangan, lekin bu barcha oliy ta'lim dargohlarida yo'qligi bois talabalar xususiy tibbiyot klinikalarida PCR topshirib kelishmoqda. PCR testining amal qilish muddati 48 soatni tashkil qiladi, lekin yotoqxonalarga joylashish muddati cho'zilayotganligi sabab yana qaytadan test topshirish zaruriyati tug'ilmoqda. Bu esa iqtisodiy taraflama talabalar va ularning ota-onalariga zarar yetkazyapti. Shu boisdan ham masalaga mutasaddilar ijobiy yechim topib, talabalarni yotoqxona hamda ijara uylariga joylashtirishda faolroq bo'lishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Zero kvotalar soni kengaygani bilan bunday turar joy masalasi muammo bo'lishini oldindan bilgan holda zarur chora-tadbirlar ko'rib qo'yilish ham mumkin edi, lekin afsuski bunday bo'lmadi. Shunday bo'lsa-da tez orada talabalar muammosi ijobiy hal qilinishiga umid qilamiz. Shahribonu Hojiyeva va Rahmatilla Qudratov, Yoshlar.